Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa, bugungi efirimizda ro'yxatga bo'ladi, ya. Qushlar atish bo'yicha maxsus ro'yxatga sizlarga kelib so'rasanlar, bemalol ro'yxatlar bor. Beraveradi. Yo'q qurollarni Yaqin. Nima otasan? Barakat baqlashgan tuzlig'on. Yo'q, bu emas, men uzoqroq. Yo'q, yo'q, yo'q. Ay, uhu. Yo'q bo'lib ketdi. Полный sulgin qo'yan atsa bo'ladi ekan bunda. Ya, ibarat turib baqlashgan at berayin, mo'ljali to'shni. Qani? Oh. Нормальный bordi lekin baribir. Ya, boradi, axir ne bu, mergan bo'lishi kerak, bizda mergan emas. Ama bu magazinchi axir. Magazin. Lekin rohatli sifatini gap yo'q ekan, bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Oh. Молодец. Cho'tki bordi lekin. Ya, paytirdimi? Ha, ko'rinishini qo'llab joylashuvini ko'ring. Yine o'sha birov o'zi yig'nalganda o'sha emas, takkini yig'nalib, kisada upakovka bir chiroyli bo'lib turadi yani. Bahosini aytib bering. Ağanda bu 200 lab chiqadi lekin bu. Qo'la ibyandan o'tirib, imatgan vaqtingizda qo'lingizda ibaqi diralardan kuch beradi. O'sha deyib turib otasiz, berasiz. Oho. Nima ketsa ketaveradi. Bu yoqda yana ko'p turib, keling man sizlarga ko'rsatayin. Hali baholari noma'lum bu. Ko'rsataman. YouTube'ga ham qo'yib beramizmi? Voy, ketaveradi, YouTube'ga ketsin, boshqa yerlara. Yine bir de ben size yine göstereyim. Yani boshqa turlar ham bor ekan. Uruvenli variantı bor, uruvensiz variantı, bir uzunu bor yine bu. Uzunu. Buların özünün uruvenleri bor. Lazer ham bor yani içinde tumalak lazeri uruveni ham narsasi bor. Nazara to'g'ri buni beraveradi. Oddiy variantı, yani bolalar uchunki variantı bor. Endi ovchilar uchun серьезныйroq. Arasında birgina ходовой hozirgi ishlatib Tonna ko'rganimiz assortiment bor ekanda. ko'p, dulli-dullisi bor. Ha. Endi men ishlatib o'libman, u ishlatib biladigan odamlar bo'lsa, ibellarni yonboshlarini shura qo'yiladi yine. Ama qatrasiz qisiq qoladi o'zi yine. Ibeldan bor, o'zining uruvlarining yani içinde yine. Shunday turib ketaveradi yani. Cho'ziladi. Bu uzoqlik beraman deganlar uchun bu hammasidan ham zo'ri yine bu ходовой yine bu, bu boshqa. Tonna sulgin atma bo'ladi Bu ekan. boshqa narsa-da bu yani. Sizlar uzilmaydi bu narsa. Yani. Kimga kerak bo'lsa bizning do'konda bor kelaverasizlar. F4 do'konda bor. Ekranda nomerlarni qoldirib qo'yaman, bemalol aloqa chiqib kelib kelishib olishingiz mumkin. Xudo xohlasa. Adresini aytib o'tdik. To'rtlik tumani O'zbekiston Ofida Abdulla Qadiriy 11 maktabi to'g'risida bemalol kelaverasizlar. Siz bor. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Gösterin, gösterin. Assortimentlar ko'p ekan bu yerda, полный. Ruslan qayda?